Chekka chopib ketdikmi deyman-da. Mana sunnaying qulog'ingga tegyapti. Yana keldik. Keldik, tush. To'y boshiga qarab chalamiz. Menga qarang, kamesini keldimi? Ha, mana kelishdi mana. Onangni uyiga kech qolib ketdik-da. Tez tez chiq. Ketdik. Kirayotganda banka qilaman. Unda qizdirib berlar. Kelinglar, kelinglar. Akalar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qo'shnikida pataxali bo'lib qoluvdi. O'shanga kelinni karniy sunnisi olib chiqib keta olasizlar. Bo'l, bo'l, bo'l. Baxtli bo'linglar. Sog' bo'linglar. Kerak emas, kerak emas, karniy kerak emas. Ya, X chaldi ya. X. Chalma o'lma. Endi nima deyapti? Nishimiz yeysan. Ha, yakka qilib chol deyapti. Ye, jicha noto'g'ri tushundik shekilli. Big'illatgani kelyapti. Urgani kelyapti, qochdik. Qoch. Mahallamiz o'ta go'zal, a Lutf. Judayam, judayam. Ye, onangni emgir. Uni bizni urgan kuyov bolami? Ye, biz uromidi? Ha? Qo'l chiqara. Big'illatamiz, yurchi. Sen bizni urvordingmi o'rtoqlaring bilan? Bizni mahallada nima qilyapsan? Kimsizlar o'zi? O'zim.